Mavzuyimiz penetrantlik. Penetrantlik nimaligini tushuntirib ketamiz va nima sababdan kelib chiqishini ham aytib ketamiz. Penetrantlik bu eng oddiy ta'rifi fenotipda genotipning namoyon bo'lish ko'rsatkichi. Bu nima degani? Avvalgi genetika darslarimizda aytgandik, bitta gen bor degani o'sha gen bo'ldi yuzaga chiqadi, ishlaydi degani emas. Bilamizki, genlar ikki xil holatda uchraydi odatda. Spirallashgan holatda va spirallashmagan holatda. Spirallashgan genlar nofaol bo'ladi. Spirallashmagan genlar, ya'ni ochiq genlar faol bo'ladi. Endi penetrantlik yuzaga chiqishini sababi ayrim genlar spirallashib qoladi. Ya'ni nofaol holatga o'tib qoladi. Bu epigenetikaga bog'liq. Epigenetika bu o'sha genotipda bor genlarning tashqi muhitga yuzaga chiqishi yoki chiqmay qolishini o'rganish bir soha deb olgan. Ana endi undan tashqari atrof muhitga bog'liq bo'lishi mumkin bu narsa. Ya'ni atrof muhit omillari tufayli ham bo'lishi mumkin. Keyin yana faqat genlar spirallashish emas, metil guruhlar bo'ladi-ku, ana organik kimiyada radikallar bor. Metil guruhlar ko'paysa ham genda u gen og'irlashib turib ishlamay qolishi mumkin ekan tabiatda. Bu sababi, kelib chiqish sababi. Endi buni biz masalada qanday foydalanamiz? Masalada foydalanish uchun kasalliklardan boshlaylik, kelinglar. Dominant kasalliklardan boshlaymiz. Odamlarda polidaktilia degan kasallik bor. U dominant holda siylanuvchi autosoma kasalligi. Polidaktilia, ya'ni bu ko'p barmoqlilik. Bu kasal bo'ladi polidaktilia bo'yicha. Katta A'si bor odamlar. Kichkina A esa sog' bo'ladi. Penetrantlik, tasavvur qilaylik. Penetrantlik 70% deyapti. Ota ham heterozigota, ona ham heterozigota bo'lsa, sog'lomlar va kasallar tug'ilish ehtimolini hisoblab ko'raylik. Monodroga qilib ishlanadi, oddiygina monodroga qilib. Mana bu chatishtirishdan bitta bunday, ikkita bunday va bitta bunday organizm chiqishi kerak. Genotipik jihatdan bu kasal, bu ham kasal, bunisi sog'lom bo'ladi. Foiz hisobiga oladigan bo'lsak, mana bittaga ikkidan qo'shsam 3 ta kasal, bitta sog'lom. Yig'indisi 4, 100 ni teng 4 ga bo'laman. Har biri 25% dan 3 tasi kasal, 3 ga ko'paytiraman, 75% o'zi kasal bo'lishi kerak edi. Lekin penetrantlik necha foizi yuzaga chiqadi deyapti? 70%. 30% da mana bu 75% ning ichidan ham 30% da o'sha gen bo'lgani bilan kasallik yuzaga chiqmay qoladi. Endi topamiz. 75 ni 0.75 ga 0.7 ga ko'paytiraman o'sha penetrantlikka. Bu chiqadi 0% hisobida 52.5% kasal. Qolganichi desa, qolgani sog'lom bo'lib ketadi. Ya'ni 100 dan kasallar ayirib qo'yaman. 52.5 desak, 47.5 sog' bo'ladi. Mana shunday holatda. Kasallik ressiv kasallik bo'lib qolgan taqdirda ham xuddi shu algoritm bilan topib ketilaveradi. Endi bu oraliq holati yo'q hech qanday. Oraliq holati yo'q. Ya'ni heterozigotalar ham kasal, gomozigotalar ham kasal. Bitta ressiv kasallikdan ham o'rganib qo'yaylik. Yo'q, bu sog'da bu. Endi bitta ressiv kasallikdan ham ko'rib ketaylik. Masalan, albinizm kasalligi. Kichkina A albinos, katta A sog'lom. Penetrantlik 50% desin. Bu degani o'sha gen
kasal bo'lishi kerak bo'lgan odamlarni ham 50% da kasallik yuzaga chiqadi, 50% da yuzaga chiqmaydi degan. Ota heterozigota bo'lsin, misol, ona gamozigota ressiv bo'lsin deylik. Boshqacha chalishtirishni amalga oshirib ko'raylik. Endi ona haqiqatan kasal bo'lgan bo'lishi ham mumkin. Kasallik yuzaga chiqqan kasal bo'lishi mumkin ona. Balki yuzaga chiqmagan kasaldir. U bizga unchalik ahamiyatsiz, lekin genotipi shunday. Ota heterozigota. Bundan qanday natija olinadi? Bitta bunday, bu 100% sog'lom, bu yerda kasali bo'lmaydi heterozigotani. Bu bilan bu to'g'ri kelib qolsa, albatta kasal bo'ladi. Nazariy jihatdan bu yerda 50% sog'lom, 50% kasal bo'lishi kerak edi. Lekin kasallarning ham qancha qismi yuzaga chiqadi bu kasallik? 50% da. Endi o'sha 50 ni ko'paytiraman 0.5 ga. Ulushga o'tkazib olsam 0.5 bo'ladi-ku. 25% odam kasal. Mana bu 50% ni 25% ya'ni yarmida kasallik yuzaga chiqsa, qolgan 25% sog'lomi mana bu sog'lomlarga qo'shilib ketadi. 75%. Endi ertaga sizlarga mana bunday savol tuzilishi ham mumkin. Fenotipik jihatdan kasallarning necha foizi, fenotipik jihatdan sog'lomlarning necha foizi genotipik jihatdan kasal deb so'rashi ham mumkin. Ya'ni o'zi kasalu lekin yuzaga chiqmagan desa qanday ishlaymiz? Masalan, 75% ni 100% deymiz endi, mana 75 sog'lomlarni. Shulardan aslida genotipi 25 tasi mana bunday genotipga ega-ku. Aslida kasal bo'lishi kerak. 25 ni x desak 33% da aslida bular geni to'liq nima? Kasal. Qolgani sog'lom tashuvchi mana bunday. O'zi sog'lommi, lekin kasallik geni bor. Lekin aslida geni to'liq kasal bo'ladigan mana bu 25 tamiz bor, 75 ta sog'lomning ichida. Buni foizi 33.33. Mana shunday hisoblashga ham to'g'ri kelishi mumkin. Yangi turdagi masalalar tushsa. O'zi bu oddiy narsa, faqat nimani bilishimiz kerak biz buni? Foizini hisoblash bilishimiz kerak. Ana endi yana boshqa turdagi savolni ham ishlab ko'rsak, buni Dedoragay bo'yicha ham tushishi mumkin. Va oraliq siylanishda qanday ishlanishini ham ko'rib chiqamiz. Birinchi oraliqni ko'rib chiqaylik. Monodorgayda o'zidan tasavvur qilaylik. Katta qizil gul, qandaydir bir o'simlikda, Namozshom gul deb berar yoki boshqa o'simlik deb berar. Katta kichkina oraliq rang bo'ladi-da, pushti bo'lib qoladi. Kichkina oq gul bo'lib qoladi. Endi bunday narsa. Chatishtirish mana bunday. Mana bittasi erkak, bittasi urg'och har doimgidek. Mana F1 avlod. Masala shartida aytayapti. Kichkina A da penetrantlik 30%. Bularda qolgan 70% mana yuzaga chiqadigan 30% ku. Qolgan 70% pushti gul bo'ladi. Oq yuzaga chiqmasa pushti gul bo'ladi deb masala shartida aytgan bo'lsa-da, endi shu avlodda pushti gul necha foiz deb savol qo'yilgan deylik. Pushti gul necha foiz, oq gul necha foiz? Ikkalasini ham topaylik. Endi oq gulni yuzaga chiqmay qolgan 70% qanday rang bo'lar ekan? Pushti rang bo'lar ekan. Biz shuni hisoblashimiz kerak ekan. Odatdagidek monodoragayni sharti bo'yicha hisoblab olamiz. 100 da teng to'rtta katak-ku bu. To'rtga bo'lsak bu 25%, bu 50%, mana pushti 50%, qizil 25%, yana 25% oq bo'lishi kerak. Lekin oqlarning necha foiz yuzaga chiqadi? 30%. Buni 0.3 ga ko'paytirib olaman. 7.5% avlodda qanday rang? Oq mana. Endi pushti o'zi necha foiz bo'lishi kerak edi? 50 bo'lishi kerak edi. Lekin mana bu 25% ni ham 70% qismi, ya'ni 0.7 qismi pushti bo'lib qoladi. Bu degani 17.5% qismi pushtiga qo'shilib ketadi. Mana pushtining ustiga qo'shilib hisoblanadi. Va oxirgi pushtilar 50 ga qo'shiladi, 17.5, 67.5%. Qizil normada o'zgarmay qolaveradi.
Ya'ni oraliq holatda bo'ladigan bo'lsa, oraliq irsiylanish bo'ladigan bo'lsa, yuzaga chiqmay qolgani oraliq fenotipga ega bo'ladimi yoki gamozigota dominant fenotipga ega bo'ladimi? U masalada aytilishi kerak sizlarga. Sog'lom kasallikda o'zi ikki xil variant bo'ladi-ku odatda. Yo sog'lom bo'ladi, yo kasal bo'ladi. Kasallik agar yuzaga chiqmay qolsa sog'lom bo'ladi. Mana shunday holatda ishlanadi. Endi buni didoragaga qo'yib bitta masala ko'raylik. O'zimiz bitta shartli ravishda masala tuzamiz. Masalan, hammamiz biladigan urgangan no'xat. Katta ada sariq don, kichik adachi yashil don, katta beda silliq no'xat, ya'ni silliq don, kichkina beda burishgan don. Ota-ona mana bunday deylik. Bittasi bunday, bittasi bunday. Ota-ona. Avlodda sariq, silliq no'xatlar necha foiz deb so'raldi deylik. Ota-onadan boshlab hisoblab ko'ryapmiz. Penetrantlik shartli ravishda sariq donda 60% bo'lsin, silliq donda 70% bo'lsin. Ya'ni genotipi sariq bo'lishi kerak bo'lgan no'xatlarda ham 60% yuzaga chiqadi. Genotipida silliq bo'lishi kerak bo'lgan katta besi borlarda ham 70% da yuzaga chiqadi. Qolganda yuzaga chiqmay qoladi bu silliq. Endi bundan gameta olsak necha xil gameta olaman? 4 xil gameta olaman bunisidan. Mana erkakdan 4 xil gameta olaman. Mana urg'ochi 2 xil gameta beradi. Menga o'zimga kerak kataklar bo'yab olsam bo'ldi, genotipni yozib olsam. Ya'ni sariq silliqni birinchi navbatda. Sariq bo'lishi uchun katta A harfi kerak, silliq bo'lishi uchun katta B harfi kerak. Birinchi katak bo'ladi-ya. Bo'ladi mana bunday genotip. Uchinchi katak ham bo'ladi, bu digitrozigota bo'lib qoladi. Buni pastidagisi ham bo'ladi, digitrozigota. Mana. Boshqa holatda chiqmaydi. Endi foizini hisoblayman. 8 ta katakni 100% deyman. Avval standart foiz hisoblanadi. 3 ta katakni x desak 37.5% bo'ladi. 37.5% bo'lgandan keyin bizda ikkita penetrantlik bor. Bu ikkovini qo'shib hisoblaymanmi yoki ko'paytirib hisoblaymanmi desak, ko'paytiraman ulushga o'tkazib. Avval mana buni 0.6 ga ko'paytiraman, ya'ni 60%. Keyin uni 70% ni topaman, ya'ni keyin 0.7 ga ham ko'paytiraman. Buni hisoblasak 15.75% bo'ladi. Mana yengilroq masalalar shunday. Endi buni og'irroq masalalari ham bor lekin. Og'irroq masalasini bitta ko'raylik endi shu o'rinda. Tasavvur qilinglar, xuddi shu shart, lekin savolda, ikkinchi savolda mana 2 deb qo'yamiz. Savolda sariq burishganlar qancha deb savol qo'yyapti. Mana bunda endi masala murakkablashadi. Nimaga sariq burishganlar so'raganda masala murakkablashadi desa, 2 xil sariq burishgan bo'ladi. Birinchisi normadagi sariq burishgan, ya'ni katta A'si bor va kichkina B'si borlar. Bu normadagi sariq burishgan. O'zi mana bu A'si sariqlikni bildiradi, B'si burishganlikni bildiradi. Keyin ikkinchisi o'zi bu sariq bo'lgan, katta A sariq bo'lgan, yuzaga chiqqan, shirigi katta B silliq bo'lishi kerak bo'lganda, mana bu yerda silliqlik necha foiz yuzaga chiqadi? 70%. Shuni qolgan 30%. Ya'ni sariq silliqlarda 30%da
silliqdan yuzaga chiqmaydi. Sariqlik yuzaga chiqaveradi 60% qismida, lekin silliqlik yuzaga chiqmaydi. Mana shuni topish murakkabroq. Hozir shuni ko'rib chiqamiz, qanday topish kerakligini. Endi men bu degani bo'lak-bo'lak topib olishim kerak-da. Endi bunday qilamiz. Buni 30% ni topaman, silliq donlik bo'yicha katta B ga ega bo'lganlarning 30%, katta A ni ham necha foiz yuzaga chiqadi? 60%. Bunda ikkita penetrantlikda ishlataman. Mana bunda faqat bitta 60% ni o'zini ishlataman. Nimaga? Chunki burishganda hammasi o'zi normada burishgan bo'lib ketaveradi, lekin sariq burishganda ham standart sariqda 60% da sariqlik yuzaga chiqadi. Bu yerda bitta foiz ishlatiladi, bu yerda ikkita foiz ishlatiladi, keyin buni foizi bilan buni foizi qo'shilib ketadi. Endi buni matematik qismiga o'tamiz. Mana buni o'chiramiz, keraksiz qismlar o'chiramiz. Mana boshdan yozib chiqamiz. Bizga keragi. Mana. Normal standart sariq burishgandan boshlaylik. Bu nechta katak chiqadi standart sariq burishganda? Mana bu yerda bitta chiqadi. Mana sariq burishgan. Mana bu yerda bitta chiqadi. Sariq burishgan va mana bu yerdan bitta chiqadi sariq burishgan. Nechta katak chiqdi? 3 ta katak chiqdi. Standart sariq burishgan. 8 ni 100% deyman. 3 ni x desam 37.5. Lekin buni ham qanchasida sariqlik yuzaga chiqadi? 60% qismida. Bu degani men ko'paytirishim kerak buni 0.6 ga. Qo'yamiz. 22.5%. Demak, mana bu birinchi aytganimiz necha foiz chiqdi? Standart sariq burishganlar 22.5%. Endi sariq silliqni ichidan sariq burishganlar ham chiqadi-ku. Sariq silliqni ichidan nimaga sariq burishganlar chiqadi desa, silliqlik genida penetrantlik 70%. Bu degani 30% silliq donlar aslida burishgan bo'lib qoladi. Mana sariq silliqdan nimaga o'tganlar bular? Sariq burishganga o'tganlar deb yozib qo'yamiz. Buni standart deb yozib qo'yamiz. Genotipi o'zi o'sha narsaga javob beradi. Buni genotipi javob bermaydi, lekin penetrantlik tufayli shunga o'tib ketgan. Sariq burishganga. 3 ta chiquvdi-ya sariq silliqlar ham. Mana bu yerda chiquvdi. Mana boshqa rangda yozaylik. Mana bu yerda chiquvdi. Katta B'si bor bitta. Mana bu yerda chiquvdi, katta B'si bor va mana bu yerda chiquvdi, katta B'si bor. Bular o'zi aslida sariq silliq bo'lishi kerak edi. 8 ni 100% deyman, yana 3 ta katakni x deyman. Bu 37.5% chiqadi. Endi bunday qilamiz. Buni 60% da sariq yuzaga chiqadi-ku. Shuni buni ko'paytiraman. 37.5 ni 0.6 ga va yana endi 0.7 ga ko'paytirmayman, boya oldingi masalamdagidek. Endi 0.3 ga ko'paytiraman. Chunki 0.7 si silliqlikni yuzaga chiqaradi. Qolgan 0.3 burishganlikni. Shuning uchun 0.3 ga ko'paytiraman. Ko'paytirib chiqsak 6.75. Demak, sariq silliqdan sariq burishganga o'tganlar 6.75%. Endi oxirida ikkita foizni nima qilib qo'yaman? Qo'shib qo'yaman. Demak, javob 6.75 ga qo'shaman 22.5 ni. 29.25%. Mana bu murakkabroq savol. Mana bu narsani anglab olishimiz kerak-da biz. Standart sariq silliq bo'ladi va sariq silliqdan penetrantlik tufayli sariq burishganga o'tganlar bo'ladi va standart sariq burishganlar bo'ladi. Ana shuni farqlab olishimiz kerak.